Polvonlar bor kuchda. Bor mahorat tushga salamiz endi. Borish gilami 100 ming so'm. Qaytish sarka 200 ming so'm. Kelyapti. Qani oxir polvon oxir. Ko'maman? Qani qani. Mashhur polvonlarimizdan. Koma polvon, Qudrat Xo'janing cho'rni yakulasida. Ko'pkari qirollardan Qudrat Xo'janing cho'rni yakulasida mashhur cho'rni yakulada. Qara, qara, oxir yorvar qoma polvon aman bo'lsa. Aman bo'lsin reklama. Qudrat Xo'janing cho'rni yakulasida mashhur cho'rni yakulada. Bugungi to'yimizning qahramoni, mutlaq g'olibi Koma polvon, Koma Xo'ja aman bo'lsa. Taski marramızı Amir Hoca. Saldaskiden durgun boyatamızdı koru kaplanı da. Yukarı marramızı ki Koma Palvan. Kegen ayaklarına kutsa. Üylerin geysen ama yet oluş hamılarına nasıl kutsa. Ay varınlar üylerine. Rahmet.